Salom hammaga, sizlar bilan yana Sardor Gang. Bugungi videomizda biz sizlar bilan PUBG Mobile'ga keyingi sezonni qo'shiladigan sezon shopda yangi skinlarni ko'rib chiqamiz. Bu yangi skin emas. Bundan oldingi, ancha oldingi sezonda mahsulotlarini sezon shopga yana qaytib qo'shib qo'yarkan, o'sha skinlarni sizlar bilan batafsil ko'rib chiqamiz. Bilmaydiganlar uchun ko'rsatib o'taman. Mana shu sezon tugmasiga bosib, mana shu sezon shopga kirsak bo'ladi. Nagradalar rangi ustiga bosamiz va mana bu yerda sezon shopi bor mana. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi sezonda skinlarni olishimiz mumkin. Keyingi sezonda o'sha 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi sezon setlarini ko'rib chiqamiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. Mana sizlarga podarkalayin deb kanalimizga obunachilar soni kundan-kunga oshib bormoqda. Hammaga kattakon rahmat. Va biz o'zimiz videomizni boshlaymiz. Xo'p, bo'lmasa biz videomiz boshlandi. Mana ko'rishimiz mumkin, o'sha sezon shopiga qo'shiladigan yangi skinlar juda ham chiroyli. O'sha 5-chi sezondan 8-chi sezongacha bo'lgan barcha skinlarni qo'shib qo'ygan. Hozir bitta-bitta ustiga bosib ko'rib chiqamiz ko'rmaganlar uchun. Mana bu yerda o'sha tepa qismlari bor. Mana 5-chi sezonda kostyumi juda ham chiroyli. Keyingisi 6-chi sezondagi juda ham chiroyli. Mana o'zini perchatkalari bor. Ko'pchiligi mana shu kostyum yoqadi. Keyingisi o'sha 7-chi sezondagi o'sha poygachilarning kostyumi, bu uncha menga yoqmaydi. Kengisi uja 8-chi sezon. 8-chi sezon boshlanganda o'zi PUBG buzishni boshlagan, mana shunaqa to'liq kostyum qo'shishni boshlagan. Undan oldin mana shunaqa tepa past chiroyli-chiroyli kostyumlarni qo'shgan edi. Shu 8-chi sezondan boshlab jindirlikni boshlashgan. Bu nima ham deymiz, mana hozirgacha shunaqa tepa past emas, oddiy kostyumlarni qo'shishni boshlab kelmoqda. Xo'p, keyingi kostyumlarimiz o'sha 5-chi sezonning pastki qismi, mana ko'rishingiz mumkin, bu ham juda ham chiroyli. Kengisi 6-chi sezon, mana bu любой kostyumga cho'rat tepa qismli kostyumga juda ham chiroyli o'sha shortik. Keyingisi mana bu o'sha 7-chi sezonda pastki qismi. Pastida o'sha kostyumlarimizni, maxsus oyoq kiyimlarini ko'rishimiz mumkin. Mana 7-chi, 6-chi, 5-chi sezondagi 5-tiki ham juda ham chiroyli, o'sha boshqa kostyumlarga ham yarashib turadi. Kichinagina o'sha to'plicha normalni. Keyingilari mana ko'rishimiz mumkin, bitta mana shu parashutlari ham bor. Mana bunaqa 5-chi sezonda ochkisi va o'sha undan keyingi sezonlarda maxsus maskalari ham bor. Mana bu sharf ko'pchilikka yoqadi, juda ham personajimizga chiroyli turadi. Hozir videoni davomida sizlarga o'zim akkauntimda kiyib ko'rsatib beraman juda chiroyli ko'rinishini. Keyingisi o'sha 8-chi sezonda maxsus maskasi bor, lekin buni 8-chi sezonda men ko'rmagandim, bilmadim. Balki esimda yo'qdir, lekin bunaqa maskani hech eslamayman mana bu chap tomonda pastda turgan. Hozir kiyib ko'rsatamiz, o'sha Karloda maskasiga juda ham o'xshaydi, mana ko'rishlaring mumkin. Viktorda killasi turibdi. Bu yerda yozuv sal xalaqit qilyapti, lekin ko'rsa bo'ladi. Bu normal, mana shu skinlarni keyingi sezonda sezon jetonini yig'ib, bemalol sotib olib akkauntimizga qo'shib qo'yishimiz mumkin. Bu joylarda o'sha sezonimizni maxsus alimizga chiqqanda beradigan arujalarni ham olishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda AVM'ga skinni ko'rishimiz mumkin. Mana 1500 ochko yig'ib, mana shu AVM'ga juda ham chiroyli skinni olishimiz mumkin bo'ladi. Buni o'sha 8-chi sezonda alimizga chiqqanda bergan edi. Undan keyingi sovg'alarimiz o'sha sezonimizni asta beradigan parashutlarning ko'rinishlari, o'sha 5-chi, 6-chi, 7-chi sezonda parashutlar turibdi. 8-ni ham qo'shib qo'ysa kerak, menimcha bu yerda hozir 8-chi sezondagi ko'rinmayapti. Normal, menimcha juda ham chiroyli olishga arzigulik skinlar qo'shilyapti. Menimcha ko'pchilik bu yangilik xursand qilsa kerak. Ha, bo'lmasa mana skinlarni ko'rib chiqdik. Endi men o'sha o'zimning akkauntimda sizlarga mana shu skinlarni HD formatda tiniq ko'rinishini ko'rsatib beraman. Xo'p, mana hozir akkauntimga kirdim. Hozir o'sha inventardan bitta-bitta bo'lib 5-chi, 6-chi, 7-chi sezonda setlarni sizlarga to'liq ko'rinishini HD formatda ko'rsatib beramiz. Agar videoni kachitmasini ko'tarsalaring, tiniq ko'rinadi. Mana ko'rishlaring mumkin, iPadda juda ham chiroyli ko'rinadi. Mana o'sha 5-chi sezonda tepa formasini kiyamiz. Mana ko'rishlaring mumkin, juda ham chiroyli. O'sha pushti rangda yasalgan. 6-chi sezondagi undan ham zo'r. Mana 6-chi sezonda botinkasini kiydik. Endi o'sha pastki qismini kiyamiz. Ko'pchiligi mana shu pastki va tepa qismi 6-chi sezondagi yoqadi. Mana pastki qismi ham o'sha bunaqa osilib turadigan narsalar bilan juda ham chiroyli turadi. Tepa qismini bunaqa perchatkalari va o'zini chiroyli narsalar bilan ajralib turadi. Mana hozir maskasini boshqa joydan yechib olamiz va o'ziga kiygizib qo'yamiz. Maskasi ham juda ham chiroyli turadi. Mana ko'rishlaring mumkin, to'liq ko'rinishi. Hozir ryukzakni ham olib qo'yaman. Xalaqit beryapti. Mana endi to'liq ko'rsak bo'ladi. 6-chi sezonni seti juda ham chiroyli, imba ko'pchilikka yoqsa kerak. Menimcha o'sha keyingi sezonda ko'pchilik buni ham sotib olandi, o'sha sezonda jetoniga. Ko'pchilikda bo'lishi ham yomon. Masalan, ko'pchilik sotib olib, hamma mana shu kovlida yursa, ko'pchilikka yoqmaydi. Keyingisi mana 7-chi sezonda kostyumi va tepa qismi, pastki qismi. Bu ham normalni. Tepa qismi menga yoqadi, lekin pastki qismlarini uncha chiroyli yasamagan, sal qo'pol qilib qo'ygan. Mana tepa qismining o'zida
o'ynab yursa ancha zo'r bo'lsa kerak. Menda o'sha 7-sezonda maskasi yo'q ekan, o'sha yetarli rangga chiqib 7-sezonda maskasini olmagan ekanman. Xullas, bizda hozircha shular. Menimcha o'sha keyingi sezonda qo'shiladigan sezon chopdagi barcha skinlarda tanaq ko'rinishini va qanaqa skilda chiqishini birgalikda ko'rib chiqdik. Juda ham zo'r yangilik ekan. Qisqagina video qilib mana YouTube'ga joylab oldik. Shu bilan bizning videomiz tugadi. Videoga yoz like bosing, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Sardorgan kanali bo'ldi. Hammaga omad, doimo birinchi o'rinda yuringlar. I will cut you.